Assalomu alaykum, eski bozor kanalimga aziz obunachilar. Mana sizlarga ikkita novvos akalar ko'chati nima deyapti akalar, boqiydigan novvos qarang. Nima deyapti akalar, bellarini qaranglar. Mana akalar nima deyapti, qaranglar, bo'g'oz ham kelib qolibdi, qaranglar, yaqinlashib qolibdi akalar. Xavflanib qolibdi. Nima deyapti akalar molimiz? Tavsiya qilamiz akalar, boqib bitta Jentrani olib beradi, katta mollarni mashinasini olib beradi akalar. Nima deyapti ko'chatlar? Nima deyapti akalar? Nima deyapti akalar? Nima deyapti mollarimiz? Like bosib obuna bo'lib qo'yamiz deyapti akalar. Ikkita sigirimiz ham bor akalar, hozir chiqaramiz ularni ham. Mana akalar hozir yana video olaman, ko'rasizlar, hozir chiqarib yuboraman. Like va podpiska tashlab qo'yish unutmanglar. Novvos ko'chada nima deyapti? Qaranglar, bo'yrasini. Akalar nima deyapti? Novvosmisan, novvos ekan akalar. Bo'ylarni qarang akalar, bo'yi. Bo'yi biru o'sha 20 atroflarida. Nima deyapti akalar mollarimiz? Bittadan like, podpiska tashlab qo'yishni unutmaymiz. Aloqaga ko'rasizlar, nomerni ekranga chiqarib qo'yaman.